vatani iymon deydi rasululloh vatanni sevish iymondandir deydi mana bu o'ttizinchi apreldagi bo'ladigan referendumga bee'tibor bo'lmaylik chunki millat musulmon millatimiz davlat siz bilan bizmiz bu referendumlarda o'zimiz namuna bo'lib musulmonlar ko'rsatib qo'yaylik va amruhum baynahum deydi alloh taolo ularni ishlari o'zaro maslahat bilan bo'ladi deydi mana bu qonunimizda qanchadan qancha o'zgartirishlar kiritildi bir yuz ellik beshtaga yetdi oltmish foizdan oshiq qonunlarimiz o'zgarib ketdi inson manfaatlari uchun insonni mana bu inson huquqlari inson vijdon erkinliklari va qolaversa mana bu jamiyatimizda muhtoj mana bu hamma himoyaga muhtoj qatlamni ham inobatga olib juda ko'plab qonunimizda o'zgartirishlar kiritildi mana shuning uchun biz musulmonlar ham o'zimiz o'rnak bo'lib o'zimiz mana shu xalqimiz bu xalq musulmon millatimiz biz bu xalqimiz uchun birgalashib harakat qilmasak referendumlarda qatnashmasak bu biz sizu bizlar uchun gunoh bo'ladi chunki allohga itoat qiling rasulingizga itoat qiling va o'zizdan bo'lgan ish egalariga davlatingizga itoat qiling degan alloh taolo allak. ko'ramizda davlat yomon e, e bu narsalar keragi yo'q bu narsa davlat shunaqa insonlar ham bor bitta ko'rinmaydi unaqalar unaqalar shu zamonamizgacha bo'lgan bundan keyin ham bo'ladi fitna qo'zg'averadi yo'q chakka chukkalarda bekinib olib shuning uchun haris bo'laylik millatimizni ravnaqi rivoji uchun o'zimizni hissamizni qo'shaylik azizlar